Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Man o'zimni yangi kanalimni ochdim. Ya'ni YouTube darslik to'liq degan. Bu yoqda sizlar so'ragan любой narsani, eng qiziq joyi, mutlaqo bepul mahsulotlar, ya'ni bepul saytlar, bepul CapCut Pro'lar va o'zim pulga sotib olib o'rgangan barcha narsani sizlarga tekinga o'rgataman. Bugun sizlarga tekinga telefon raqaminglarni tasdiqlab beraman. Aslida telefon raqam tasdiqlash tekin emas. Man sizlarga yangi kanal bo'lganim uchun boshidagi 10 kishi uchun telefon raqamimni tasdiqlab beraman. Xo'p, buning uchun bizga mana, например, bitta kanal ko'rsatib beraman. Qilishni ham ko'rsatib beraman, pulga sotib olib qilishni ham, а так tekinga ham yozsanglar, menga ko'rsatib beraman. Xo'p. Mana, telefon raqam tasdiqlash bosamiz. Sizlarga bitta zo'r botni o'rgatib ketaman. Hozir. Hozir mana, Tornado SMM bot degan bot bor. Judayam arzon nomeri. Qaranglar. Nomer olish start beriladi. Mana bosh, uzr. Hozir sizlarda bosh sahifa joyida mana bunaqa turadi. Nomer olish bo'limini bosasizlar. Va yana nomer olish bo'limini bosasizlar. Bu yoqda eng yaxshilaridan Filippin arzon. Google 1,5 ming so'm. Narxi oshib tushib yuradi. 1900 so'm, 2,5 minggacha chiqadi. Mana, 1,5 ming so'm atigi telefon raqam tasdiqlash nomeri. Masalan, shu yerdan olib sizlarga tekinga tasdiqlab beraman boshidagi 10 kishiga. Google'ni bosamiz va nomerni копировать qilib olamiz. Копировать qilgandan keyin mana bu yoqdan Filippinni tanlaymiz обязательно. Keyin mana bu yoqqa nomer tashlaymiz. Va "Далее" tugmachasini bosadigan bo'lsak, bizada SMS ketdi. Xohlasanglar, ozgina kutib turib bosinglar, xohlasanglar, mana, sanab ko'ramiz. 1, 2, 3, 4, 5. Mana, beshinchisida уже kodinglar keldi, qaranglar. 237 507. 237 507. Bu hammada har xil bo'ladi. "Отправить" bosamiz. Mana, bo'ldi. 1500 so'mga ishimiz bitdi. Telefon raqam tasdiqlandi. Bo'ldi, bizga boshqa narsa kerak emas. Mandan tekinga olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, man o'zimni Telegram kanalimni ham ochdim va unga qo'shimcha chatini ham ochdim. Bemalol o'sha yoqqa yozib, savolinglar bo'lsa, o'sha yerdan so'rasanglar bo'ladi. Xo'p, man sizlarga Telegram kanalimni ko'rsatib ketaman. Telegram kanalim shundan iborat hozir. Mana shu ссылка ni yozadigan bo'lsanglar, mana shu turgan ссылка ni yozadigan bo'lsanglar, mani Telegram kanalim chiqib keladi. Agar ссылка bo'lmasa, описание yoki kommentariyada ham Telegram kanalimni albatta yozib ketaman. Kirib o'tsanglar bo'ladi va buni chati bor. O'sha Telegram kanalda chatini ham ссылка sini tashlab qo'yaman. Mana shu chatga xohlaganinglarcha savolinglar bo'lsa, so'rasanglar bo'ladi va YouTube kanal sotib berish xizmatimiz, YouTube kanal sotib olish xizmatimiz, telefon raqam tasdiqlash, kanal tarixi yoqish xizmatlarimizgacha bor. Iltimos, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Biza yangimiz. Keyingi safar nima video qilishimizni sizlar so'ranglar. Tekin rasm chiqaradigan sun'iy intellektlar bor. Tekin o'shalarni ham o'rgataman. Sizlar so'ranglar, men o'rgataman. Bo'ldi. Hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar.